Sherning nomi Qoravoy mo'minga aytilgan. Atin qo'yib yurar ozon chaqirim mo'min. Uxlab qolsang, yechib ketar ustingdagi to'ning. Asli mo'min deb Alloh xush ko'rgan insonga aytiladi. Hech bu inson o'nglanmadi. O'tsa-da 60 yillar. 60 yil mobaynida dunyoga kelib ketmadilar kimlar. Ko'plari yotibdilar sokin qabristonda jimlar. Muchalim qo'y, o'zim mushtadek beozorman der. U yoqda hisob kitobda vijdon Alloh oldida neylar deb, yoningda puling asqatmas, yolg'on so'zlaring asqatmas, o'sha porang olib ishing bitirgan rahbar asqatmas, bir lahzaga o'g'ling yo qizing asqatmas. To'rt bor tuhmat qilib qamatay deding. Ey mo'min, men emas, o'zingni Alloh oldida qamatding. Har urganida tanang so'zlaydi. Ham yig'ilib badan so'zlaydi. Alloh biladi, sen jannatimi yo do'zax. Shogird bo'lmay hunarim olding. Meni ustoz demay ming ko'yga solding. Men ajring so'rab Allohdan duo qilaman. Qilgan yomonliklarni Alloh guvoh qilaman. Sen turmadan kelib, so'rlarda yotib halol nonim yeding. Necha bor qo'yding xatarga bu jonimni. O'shandan so'ng yashadim men azobda. Ko'ylak olsam ishton yo'q, ishton olsam ko'ylak yo'q. Sen mo'mindan insof ila vijdon yo'q. Birovlardan qarz bo'ldim. Eshigimda pul so'rab kelganlar qator-qator. To'xta, sen tuhmat qilding, yeding oshimni, o'zingni o'zing yeysan bir kun boshingni.